Aleyküm azizler, bugün siz Adolat TV'ni görüp durmuşsunuz. Bugün 22. oktyabrda bo'lgan chiqargan videomizga munosabat bildirgan Andijon viloyati Paxtaobod tumani matbuot xizmati va yana Andijon viloyati matbuot xizmati tomonidan bizga munosabatlar bildirilgan. Shu narsaga oydinlik kiritdi. Haqiqatda ham qiynalayotganligini aytgan Mavluda opa mana o'zlari ham o'tiribdi, so'zlab beradilar. Va yana bor videolarda ko'rib borasiz, Adolat TV kanalida qo'yganman. Oldingi videolarda ham bir ko'rib o'tishingizni benim bir otur almakta bakta, bence de otur kendine. O da ben yorulmam kurtuldum. Yeni selam kurtuldum. Aklım kullarım ol, koşan sıradan parça tutuldum. Şu Cahan Pazar'da bu gelmiş inersen? Şehirden azizlar, yana bir narsaga e'tiboringizni qaratib o'tmoqchiman. Hozir mana Mavludaxonaga hali tiriklar, hech qachon hech kim o'rgatib o'z ichidagini gapirib, men o'rgatganim bilan bu inson o'z ichidagini gapiradi. Iltimos, qayerda meditsiyalar olib kirdik narsalarni. Ha, bu o'sha videoni ko'rib turgan videoyingizni men ko'rganman. Hozirda shu videoda ko'rib turibsiz mana. Shu videoda men o'rgatganmanmi sizga biror narsa? Yo'q, o'zim aytganman. O'zim hamma yo'lda gapirganman. Hozirda mana men olgan videoyimdagi gaplaringizni tasdiqlaysizmi, Mavludaxon? Tasdiqlayman. Qiynalganimdan chiqdim. O'zimga o'zim majbur qilib, o'zimni majbur qilib chiqdim. Sizlardan iltimos. Andijon viloyati matbuot xizmatida ishlovchi jurnalist bu narsalarga qanday bu onaxonni kambag'al, hech qo'lida hech narsasi yo'q deb yopdi qilib qo'ysangiz, yopilib ketadi deb o'yladingizmi? 2019 yil 22 oktyabrda chiqqan videoni matbuot xizmatining munosabatini videoni tomosha qildim. Joriy yilning 22 oktyabr kuni ijtimoiy tarmoqlarning YouTube platformasida Andijon viloyati Paxtaobod tumani Shuvoqzor va Kechik mahallasi Mirzo Ulug'bek ko'chasida yashovchi 1952 yilda tug'ilgan Sherqo'ziy va Mavludaxonaga Prezidentimizning video murojaati e'lon qilingani, Andijon viloyati hokimligi matbuot xizmati Paxtaobod tumani hokimligi bilan hamkorlikda murojaatni zudlik bilan o'rganish yuzasidan murojaatchi ayol istiqomat qiladigan manzilga yo'l oldi. Matbuot xizmati xonadoningizga borganda siz bormisiz? Bu videolarga qanday munosabat bildiradi? Mavludaga qarab turing. Telefonni olgan xonimzoda Asalzod ismli ayol murojaatchi ayolning uning xonadonida Uyg'ur qishlog'i Uchqo'rg'on mahallasida ekanligini ma'lum qildi. Fuqaro Asalzod xonimzodaning xonadonida video murojaatchi va Mavludaxonaya bilan uchrashdik. Fuqaro Asalzod xonimzoda murojaatchi Mavludaxonani otam deb tanishtirdi. Video murojaat ham aynan shu xonadonda Asalzod xonimzodaning turmush o'rtog'i Qamizov Jo'rabek tomonidan bir hafta oldin o'rganish natijasida Jo'rabek Qamizov shaxsiy avtotransport vositasida Rossiya davlatiga jo'natilgan. Ko'rinib turgan uy sizning uyingizmi? Yo'q, ukamniki. Rossiya davlatiga jo'natilgan. Ukangiz uyi bo'lgan. Siz bu yerda ukangizni vaqtinchalik yashab kelgansiz, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Hozir sizlar o'rningizni ham ko'rsatasiz, o'rningiz gapirgan gaplarni ko'pchilikni qo'ymagan, to'g'rimi? Ko'zingiz ko'rmayotganligi, davolash uchun mablag'i yo'q. Ko'zingiz ko'rmayotganligi haqiqatmidi? Atradash hamshiralar sizdan xabar olganmi? Qarashgan xolos, uyimga kelib qaramadi, xabar olmadi. Videoda aksini yapıyorsunuzlar. Patronaj hamşireler haber olmayan. Hiç kadar haber olmayan. Bana bu videosu bizikide turgan ve bizikide yaşayan bürgen vaktilerinizde hazırdan bir yaşa yapsız. Hazırda o şey bizikide turgan vaktilerinizde videosu bu, doğru mu?
Yordam bergan mi sizga? Hiç kanaka yordam bermegen. Bir son pulam yok, başka yem yok. Lekin hakikatni aytib o'tish ham kerakki, yaqinda muhtaram prezidentimiz tomonidan hayit bayrami munosabati bilan va tabrik hayitlik puli deb yaqinda pul berildi. Lekin u pulni oldingiz, haqiqat to'g'rimi? Uning gaplari rostmi? Yolg'on. Qaysi gaplarini yolg'on deb siz tasdiqlaysiz? Hiç kanaka yordam ham bo'lmagan, boshqa ham qilmagan. Onda ona sığınma manbayı bergenman diye yaptı. Kum uyan bosa, ne pulun geldi? Özingiz pulingizga olgansiz. Pulun ge bergen. Nega tuhmatlar bir pulun olmaya berdi diye mahalle kabı dediler tırık. Sonra siz tamamen kırık kaldı haber onun geldi. Hiç kanaka haber olmadı. Yaxshi videonu görəmiz. Ayrıca ülkeler ve sivilere muhacatın kucağı izleyicilerini, aile ahirlikleri, aile azaları, 30-30'ın halinde bölge yaşaşı, ayarı kim baştan, hiç kendin muhabbası yok. Haliniz 30-30 yer uçanızda haliniz var mı? Var, o menge tekmeldi. 30-30'ın az gene zor hazıratı verdi. Eşi de ülkemde hemen zor aşık. Hazıratı verirken cahide hem pensiyonu kılıp ki gelmem. Bunu hem video devamında tanıştırıp otamam. Assalomu alaykum azizlar, mana Boka chiqish vaqzor mahallasidagi murojaatchimiz Avlid opani o'rganish davomida mana hozirda mana shu ikki xonaga beton quyilgan. Mana hozir mana bir tarafi mana kichkinagina ikki xonaga uy qurildi, nimaga beton quyilgan. Mana shu nuqta xolisa İnşallah cidde bulatıp buyduğuma. Bana iki khanaga üy. Bana bu tarafı bir tarafta bir khanaga. Bu tarafta bir khanaga. İki khanaga biton kuyulgan. Hazırda. Şunun için sahavatlı insanlarımızdan yordam kılıçlarını iltimas kılıp kalardım. Bana bundan keyin bana bitonumuzu kotarıp başını bulurken bulsak video jarayonida tanıştırıp o'tib ketamiz. Hammalarga sog'lik salomatlik tilayman. Adolat TV kanali admini Jo'rabek bo'laman. Akukalaringiz tomonidan qanday munosabatlar bildirmaydi. Bildiradiganlarim yo'q meni. Yordam bera yo'q. Qornimni ham o'zim to'yg'izaman, boshqani ham o'zim qilaman. Ayol kishi jonim bilan qilgan chorasalar bo'ldi men. Hiç kime haber olmadıyam, bormadıyam kime diyem. Kesem yakşı mısalem deyip koygen yok bro. Hücaylik bulardım, çöpürüylikim ben. Amcam vilayeti matbuat hizmeti, beni doğru düşünüyorlar. Ve hakikatini yaratıyorlar. Hakikat ilgiledi, büküledi, adalet karar topladı barbı. Sizler oylanıp bir karı, yaşı, nurani, orhanlı, bunday qilib xo'rlamanglar, sizlardan iltimos, kelishingizni iltimos qilardim. Bu yerda Mavludaxon onani o'g'illari gapirgan yerlarini uzib yuborgan. Yaxshilab e'tibor bering videoga. Mana o'g'li gapiryapti hozir. Bu kelinlar bo'ladi. Hozirda shu yerga o'g'liga telefon qilaman. Haqiqatni bor, haqiqatni bilib oladi. Yaxshimisiz? Mavluda onani siz o'g'illar bo'lasiz, to'g'rimi? Ha. Siz oydinlik kiritib o'tishingizni iltimos qilardim. Ha. Batafsil gapirib bering. Men shu yerda gapirganman. Onam ham gapirgan, bizning gaplarimiz yo'q, bu yerda o'chirib olgan. Keyin aytgan haligi balatni ko'rsatgan, u qolganmi yo'q, mening emas u. Men uyim shuni yonmoqda. Men hozir bu tomonda syomka qilgan, u yerda qarab ekran. Aşağı ekranı organı arkası da, kameranın arkası da benziyor. Hatta kenarı geçik bir uzun kese yani. O uyan kovanlar yıkarak gibi. Benim büyüm yok benim abi. Hakikaten büyüm yok benim. Vakti de benim yok abi. Buraya benim. Şimdiden o çift kezine çalışmayan bir şeyden. O'ylanma meni, onanma, qaboraman. 30 sotik uy yeringiz, uy joyi borligini aytyapti, shu to'g'rimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Bekor gapirmayapti.
Bekar gap o, meniki mas o, o xolari meri o. Bitta natura ahvol tergandi, tushunayotgan bo'lsam. Onangiz qo'shnidan so'raylar. Onangiz video murojaat qilganlarini tasdiqlaysiz, to'g'rimi? Ha. Rahmat, sog' bo'ling sizga, Ismoil aka. Hozirda bu videoda o'g'li olingan videolarda o'g'li gapirgan gaplarini uzib yuborganligini mana hozir telefon orqali gaplashdim. Uzib yuborganligi tasdiqini topyapti. Insonni nohaq aybli aybu onaxon sizni onangiz bo'lishi ham mumkin edi. Va yana bu onaxonni qo'lida yo'q, kambag'al deb o'ylab, bunday qilib xo'rlab, bunday qilib qiynashingiz juda ham noo'rin deb o'ylayman. Yana qolaversa matbuot xizmatiga chiqarib sharmanda qilganingiz bu juda ham oshib tushdi. Manimizda ishlab, Paxtaobod tumanida ishlayotgan Odina opa, siz uyalmadingizmi yolg'on rol o'ynashga? Matbuot qilib berishingizni iltimos qilib so'rardim. Bu onaxon haqida men hech narsa topa olganim yo'q. Uyalinglar, yolg'on ma'lumot berishga uyalinglar, iltimos sizlardan. Mana meni ro'paramda o'tiribdi onaxon. Bu onaxonni uvolidan qo'rqmaysizlarmi sizlar? Men 2 yil davomida urgandim, bo'yilgan videolar, bormi video rasmlarni men kuzatib izladim 2 yil davomida. Va lekin topa olmadim. Nima bo'lsa, matbuot xizmati chiqarib boradi, lekin bu onaxonda hech berilganlik haqida hech narsasi yo'q. Uyaliklar bir insonni yomon otlik qilishga. Bu videoning orqasida men ham ta'ziqlar o'tkazishligini ham ko'pchilik bilib turibdi. Shu video orqali shantajlar bilan, tuhmatlar bilan 11 kun o'tirib chiqqanman. Haqiqat, qani adolat bu yerda? Muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovichdan ham iltimos qilib qolardim, Paxtaobod tumaniga ham o'z e'tiborini qaratishini iltimos qilib qolardim. Va boshqa mutasaddilar ham yaxshilab o'rganishini sizlardan iltimos qilib qolardim. Bilimsiz insonlarni deb qalb tinglayapti. To'g'ri, hammani ham yomon demayman. Yomon deyishga meni haqqim ham yo'q. Men o'z munosabatimni, o'z fikrimni bildiryapman. Videoni chiqarishim uchun orqamdan tasdiqlar va onaxon yer so'rayapti. O'zini yerdan ajratib berilgan yerga ikki xonali ikki xonaga uchta yordam beramiz. Va saxovatli insonlar ham sizlardan iltimos qilamiz. Yordamingizni ayamang shu onaxon. O'g'li bor, nevarasi bor. Qishgacha mana shu go'sh, boshqa shiper, boshqalardan yordam berishinglarni iltimos qilib so'rab qolaman aka-ukalarim. Men har qancha yerda sig'olaman, bitta jonim, kelinim, o'g'lim, ikkita nevaram bor. Ular qayda sig'adi? Qish kelyapti, hurmatli prezidentimiz, sizdan qattiq iltimos qilib so'rab, amringlar kelsin. Sizga joningiz sog' bo'lsin. Keyingi videolarimiz quruq tuhmatlarga qoldi. Menga tuhmat qilganlarga budoyim o'zi bordim, budoyimga soldim. Budoyimga soldim, amringlar kelsin. Prezidentimiz sizdan iltimos. Boshqa yuz toshdan bo'lsin. Har kuni hokimiyatni oldi, oldida qoldim bir oyog'im. Qaragan chog'imda iltimos yordam berishinglarni so'rab qolaman. Uyni tomini yopish va uyni tikalash. Sizga atkirib qo'yish. Tomdan tashlasak ham shu onaxonni nima sizgadir qoladi degan umiddaman. Sog' bo'linglar. I'll take a cheek.